Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. Azizlar, bugun zo'r imkoniyat bor. Вообще zo'r imkoniyat. Hujjatlari tayyor holatida to'g'ri sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Manzil ham zo'r. Urganch Cityda, aeroportning yonida. O'tirmay ko'rsangizlar, video davomida uy egasini telefon raqamini, manzilini, bahosini, hamma narsasini ko'rsatib, dokumentlarni tekshirib ko'rsatib o'tamiz. Bizning kanal bilasizlar, shu xalqimizni o'ylagan holda dokumentini tekshiradi, egasini nomerini qo'yadi, pulini aytadi, manzillarni, hamma narsasini tushuntirib beramiz. Lekin hozirgi bu ekranlarda ko'rib turgan raqamlar behuda bezovta qilmanglar. Iltimos, bir raqamlar ikkisi ham yozilib turibdi. Uyingizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, telefon qiling. Agar sizlar ham reklama berajak bo'lsangizlar, shu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Videoni o'tirmay ko'rsangizlar, video davomida shu uyimizni egasining telefon raqami chiqadi. Bu yerda nima zo'r imkoniyat dedim hozir. Birinchi etaji do'kon, ikkinchi etaji yashash uchun joy. Tayasida podval ham bor. Podvali 130 metr kvadrat. O'zi 170 metr kvadrat. Xonadonimiz ham 78 mingchada, hozir hujjatlarni ko'rsataman o'zlaringizga, 80 chamada bilinmasangiz. 83 kvadrat bo'lishi kerak. Manzili zo'r, azizlar. Dik центральный yo'lning ustida bo'ladi. Shu yine yo'l ko'rib turganlar, центральный yo'l. Дом lik xo'jaliklar ko'p joyda joylashgan bo'ladi. Do'kon, продуктовый do'kon sezlar ham bo'ladi. Klinika sezlar ham bo'ladi, boshqa narsa sezlar ham bo'ladi. Urganch Citymiz уже bu yerda ko'p xo'jaliklar yashaydi hozir. Maktablari, bog'chalari ishlab turibdi hozir ham, данный момент da. Buni yana ham olsangizlar, unumli foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Katta тёплый пол lar aytilgan, уже biroz ishlar aytilib tayyor holatida turibdi. И tepasida xohlasangiz yashashingiz mumkin bo'ladi. Endi do'kon ko'p odam qidirib yuribdi, bedali endi katlanib boshlagandan sotib olib turibdilar do'konni. Yo'q desa aytsak ham bo'laveradi. Hammasi sotib olingan почти. Endi shu yerda bir sotib chiqdi hozir, xudo xolasa, qo'limizdan kelgancha tushuntirib berish harakat qilamiz. Bu yerda namus yaxshi, yana aytganimdek, центральный yo'l. Hozir ham avtobus o'tadi. 3-yo'nalishda yuradi, avtobusda yuradi. Yashasangiz ham, misol aytib turibman. Keyin sal ariroqda universitet quriladi. O'zi salgina ariroqdagina. Уже bu yon taraflarimiz hammasi tayyor xonadonlar. Ko'rib turganlaringiz, kelavering, aslan kirib boramiz. Videoni o'tirmang ko'ringlar, bahosini ham aytaman. Bahosi zo'r bahoda turibdi, qimmat emas. Sotilishi kerak, shu sababli sotiladigan bahoda qo'yildi, xudo xolasa. Hujjatlari bor ekan. Hujjatlarni ko'rsatib o'taman. Mana yana oldi sotish shartnomasi. 7881 ekan xonadonimiz, ya'ni ikkinchi etajdayimiz, uyimiz, u uy u. Keyin bunda do'konniki. 169 63, ya'ni 170 metr kvadrat плюс podval 160 metr kvadrat. Тёплый пол lar aytilgan ekan. Ko'rib turganlaringizdek, ajoyib tuzatilib tayyor holatida turibdi. Bir qator роддом turilgan. Yana bu yoqlar ham специально o'zi tuzatganlar. Buni zo'r yeri bor, ertangi bir kun o'zingiz foydalanadigan bo'lsangiz, o'sha yerdan лестница qo'yib, ikkinchi etajga o'zingizni xonadoningizga kirib beradigan aytib qo'ysangiz ham bo'ladi. To'g'ri, shu yerda xonadoningiz ham chiqib ketaverasiz. Endi xohlasangiz podъезд tarafdan borasiz. Bu yerlar ham yana chiroyli стяжка lar aytilgan, ajoyib. Перегородка lar o'rilgan, kanalizatsiya trubalari, suv trubalari hammasi kelib turibdi. Тёплый пол ni keyin bundayna shu yerda taxlangan. Bu yerimiz 170 kvadrat. Yani ko'rib turganlaringizdek. Ajoyib etib tuzatilib tayyor holatida. Продуктовый do'kon aytaman desangiz ham katta, ko'rib turganlaringizdek. Yoki bu klinikami, boshqa narsami, o'quv markazlarimi sez bo'ladi. Hamma narsadan foydalansangizlar bo'ladi. И pastga yozib podvalni ko'rsatib chiqqanimizdan keyin xonadonimizga chiqib, xonadonimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Ketdik. Hey, sizlar дом imiz orqa tarafini o'tib, keyin bunda bog'cha bo'ladi bu yoningizda. Yana bu уже tayyor, hamma yashab o'tiribdi. Endi hamma bo'lmasam, biroz yashab o'tiribdi odamlar. Bu yerimiz ham yine yozgi дом imiz orqa qismini o'tdik. Солнечный panellari bor. Albatta, зеленый zonalar aytilgan, yine hozir suvlarni ochib qo'ydilar, xudo xohlasa. Hamma shunday bo'ladi, iberlar qaramanglar bu nelari. Bular ham shunday bo'ladi. U variantlar ham, iberlar ham boshlangan vaqtida shunday bo'ladi. Men hozir amma odam bunday deb kommentariyada yozadilar, tushunar tushunmay, meni ko'rasizlar, bitib bo'lsin, nechik shaharcha bo'ladi. Urganch shaharimizni ichida kichkina shaharcha dim zo'r bo'ladi. Chunki уже дом lar ham aytib turibdi, хай-текский stilda ajoyib bir proyektlar, ajoyib planlashtirilgan, uyning ichlari ham zo'r, hamma narsasi zo'r. Keling. Kanalizatsiyalar центральный bo'ladi. Podval qismini ham ko'rsatib o'taman. Yani aytgan 130 podyezdlarni e'tibor qilinglar. Даже podyezdini, endi bu qurilish kompaniya, dim zo'r qurilish kompaniya, mana shahrimizda eng bir yoqadonlardan birisi Xorazm Elite House qurilish kompaniyasi qurgan дом. Bilaman, hamma sifatli, ajoyib etib qurib beradilar. Dokumentlarida muammosi bo'lmaydi. Xudo xohlasa, baribir pulini azizlar notariusga borib hisoblashib olaverasiz. Bizning vazifamiz shu yerda shu xonadon. Va shu do'kon sotib chiqqanlik haqida e'lon qilish. Sotib oluvchini vazifasi o'zi kelib tekshirib sotib olish. Ya. E'tibor qilinglar. Ko'rib, bu yon tarafimi bu? Ishor kiradi. Полный mi? Ibandan iban chap taraf. Hammari. Bu ham shu yerda deyishlar ekan, azizlar. E'tibor qilinglar kattaligini. Qarang bo'lsa tushunarli. Keyin berimiz ham. Berimiz ham, keyin bu yon tarafimiz ham. Bundan ham unumli foydalanish lozim mumkin bo'ladi. Shuni ko'rinishda bir berimiz 130 metr kvadratda joylashgan. Hozir esa xonadonimizga kirib, birinchi yerda video обзор ni qilib beramiz. Ha, azizlar, podyezdlar ham zo'r. Karbon doskalardan aytilgan, yana birinchi etajga kiraverishingiz odam baribir bag'ri diling ochilib kirasan, azizlar. Keyin ikkinchi etajda o'zi xonadonimiz. Ha, azizlar, xonadonimizga kirib kelaverishimiz. Podyezdlari keng, eshiklari ajoyib eshiklar qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Girdik. Kirganimizdan hojatxonasi bo'ladi, keyin yuvinish xonasi bo'ladi, to'g'risida kattalarning спальня si bo'ladi. Bu yoqdan kirsak, yana ko'chadan kirganimizdan bu yonimizda yana bir xonasi. Bunda кухня si, keyin bunda yana bir xonasi. 7881 metr, ya'ni 79 desangiz bo'ladi, 79 metr kvadrat. Bahosi 6,5 million so'mdan. Do'konni bahosi 10 million so'mdan, плюс ichida podvali бесплатный shuninglar. Podvali shuninglar beriladi. E'tibor qilinglar. Azizlar, foydalanib qolinglar. Hozir nima deydi, bir deb срочный sotyaptilar, boshqa joydan bir narsa chiqibdi, shuni olacak ekanlar, shu sababli sotiladi. Bo'lmasa bu uning baholar berilmas edi dedilar. Bunda yuvinish xonasi. Bunda kattalar спальня si. Отдельно ham sotib olsangizlar ham bo'laveradi. Xohlasangizlar do'konni отдельно olinglar, xohlasangizlar uyni отдельно olinglar. Farqi yo'q. U ikkisi bir sotiladi degan yeri yo'q. Evet. Xohlasangizlar buni olsangiz mumkin, xohlasangizlar buni. Buni puli 6,5 milliondan 7881, lekin kelishilinadi ozgina. Buni yaxshi yerlari bor, cho'pli pollar aytilgan. Yengadiz, yana ko'rsatib o'taylik shuni. Yana cho'pli pol aytganlar, o'zlari sotib olib turib Rodbondni ikkinchi qatorni urib dedilar. Уже bir ikki ishini aytganlar. Стяжка lar aytilgan yana tekizatib. Bu xonani ko'rdingizlar, yana bir xonasi. Ha, undan radiatorni nelar kelib keltirgan shlankalar, ertaga bir kun uni aytga bilmaysiz. Bunda yana o'zini центральный issiqlik tizimi. Ya'ni bu yerda o'zi центральный отопление bo'ladi, undan tashqari ham cho'pli pol aytilgan. Bunda кухня si, gaz счётчик, suv счётчик, свет счётчик lari qo'yilib turibdi. Сквозной, har taraflama shamol bo'ladi. Keyin bunda zali joylashgan. Ha. Ko'rib turganlaringizni. Böyle yomon chiroyli bo'ladi. Chunki yaqinda o'zi ko'rgan bo'lsangizlar, ko'rib o'tirgan bo'lsangizlar bilasiz, shu yerda bir ajoyib bir o'yin chiqardim. 73 kvadrat edi. Вообще xo'shrayib tuzatib tashlaganlar. Hozirgi планировка lar yaxshi, чем avvalgiga qaraganda уже planlashtirib tuzatilib boshlangan. Azizlar, sizlarga ko'rsatib bermoqchi bo'lgan binomiz, ya'ni do'konimiz podvali bilan birga. Podvali o'zi ichida shunday qo'shib beriladi. Do'konning metr kvadrati 170 metr kvadrat, bahosi 10 million so'mdan kvadrat metri. Xonadonimizning metr kvadrati 7881 metr kvadratda joylashgan, metr kvadrati 6,5 million so'mdan aytilgan va yana ko'rganlaringizdek ichida bir ikki ishlar aytilgan. Batafsil ma'lumot uchun ekranda shu xonadonimizni va do'konimizni egalari bir odam отдельный sotib olsangiz ham bo'lar edi. Ikkisini birdan sotib ol degan yeri yo'q. Telefonlashinglar, kelinglar, ustida kelish sotib olsangizlar xursand bo'lamiz. Bizning vazifamiz shu yerda shu xonadon sotib chiqqani haqida e'lon qilishadi, ko'rsatdik. Qo'limizdan kelgancha like, kommentariy, obuna bo'lib qo'yinglar. Kerakli odamlar bo'lsa, shunday narsa qidirib yurgan bo'lsa, yuborib qo'ysangizlar xursand bo'lamiz. Esa shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizga kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.